Yana bir bor sizlarga bitta nasos haqida bir qisqachagina bir tushuntiriladigan joyi bor, shuni aytmoqchiman. Bu qisqa MON degan nasosimiz ichi 100% mis отмотка si, birinchi masalasi. Buni, misol uchun, narxi arzon, отмотка si alyumin deyotganlar uchun bu birinchisi. Ikkinchisi, 370 ta yo'q, 550 bilan 750 ta bor. Шланга ga ulaydigan, tashqariga suv sepadigan apparaturalari ham bor. Keyin bu сухой защита si o'zining miyasida joylashtirilgan. Agar havo tortadigan holat bo'ladigan bo'lsa, umuman avtomatik nasos o'zi o'chadi qanchadir vaqtida, belgilangan vaqtida. Narxlari juda ham arzon narxda, xohlagan количество laring bor, просто bir assortimentga bozorga kiritish uchun. Boshqa sistemalari ham bor, глубинный lari bor. Mana bu suv tortadiganlari bor, hamma har xil suv tortadigan versiyalari bor. Cho'chqa tumshuqlari ham bor, hammasidan bor. Xudo xohlasa, bu narsani davomiy qilamiz inshaalloh. Bizdan xarid qilinglar, Xudo xohlasa, buni ham bonusi bor. Yana bitta afzallik tarafidan bittasi, bunda juda ham kam tokka, максимальность ga ishlaydi. Kam juda ham, misol uchun, qishloq joylarda, ko'p joylarda свет juda kamku, lekin juda ham kam tokka ishlaydi bu. Afzallik tarafi shu. Любой эко mahsulotlaringga javob beradi, konkurensiyasiga ham javob.